Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq. Atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarilda. Baland toqqa ko'tarilda, uzoqqa nazaringni tikib tur. Yozilasan. Kenglik insonning qalbini yozadi. Daryoda bo'yga kelganda suvini oqishiga uzoq tikilib tur. Sharqirashiga uzoq quloq tutib tur. Zilol suvdan to'yib ich. O'rmonga bor, daraxtlarni turli tumanligiga qara, ularning rangi, shakli, barglari haqida fikr qil, o'pkangni chuqur-chuqur to'ldirib nafas ol. Shunda ruhing qushdek yengil bo'lib qolganini ko'rasan. O'zingni erkin his qilasan. Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq. Atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarilda. Baland toqqa ko'tarilda, uzoqqa nazaringni tikib tur. Yozilasan. Kenglik insonning qalbini yozadi. Daryoda bo'yga kelganda suvini oqishiga uzoq tikilib tur. Sharqirashiga uzoq quloq tutib tur. Zilol suvdan to'yib ich. O'rmonga bor, daraxtlarni turli tumanligiga qara, ularning rangi, shakli, barglari haqida fikr qil, o'pkangni chuqur-chuqur to'ldirib nafas ol. Shunda ruhing qushdek yengil bo'lib qolganini ko'rasan. O'zingni erkin his qilasan.